Aholini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash qanchalik dolzarb masala bo'lsa, uning xavfsizligi ham shunchalik muhim. Ayniqsa, eksport yoki import qilinadigan mahsulotlarning nafaqat sifati, balki xavfsiz bo'lishi alohida ahamiyatga ega. Ammo mavjud qoidalarga amal qilmayotgan tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilari ham borki, ularning qilmishlarini oqlab bo'lmaydi. Kuni kecha yurtimizga Qozog'iston Respublikasidan taqiqlangan mahsulot kirib keldi va unga nisbatan tegishli tartibda chora ko'rildi. Har bir mahsulot chetga eksport yoki chetdan import qilinarkan, albatta uning sifatli va xavfsiz bo'lishi talab etiladi. Buning uchun esa tegishli standartlar, tartib-tamoyillar mavjudki, unga amal qilish aholi salomatligi uchun muhim. Negaki ushbu mahsulot orqali turli zararli obyektlar va kasalliklar kirib kelish xavfi yuqori. Bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan tizimli ishlar amalga oshiriladi. Siz ko'rib turgan mana bu hudud Chirchiq tashqi iqtisodiy faoliyat zonasi. Bu yerda kuniga 400 tonna qishloq xo'jaligi mahsuloti va 100 tonnaga to'g'imachilik mahsuloti tegishli tekshiruvdan o'tkazilib, importyor davlatga chiqariladi. Karantin obyektlar aniqlangan holatlarda zudlik bilan zararsizlantirishlarini o'tkazamiz. Mexanik usullar yordamida karantindan xoli qilib, bartaraf etamiz. Tadbirkorlik subyektlariga zudlik bilan dalolatnoma rasmiylashtiramiz. 3 kundan keyin qayta yana nazoratdan o'tkazamiz. Karantin obyektlar bartaraf etilmagan taqdirda ma'muriy javobgarlik sudga taqdim etamiz hujjatlarni rasmiylashtirib. Tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilari esa eksport qilinayotgan mahsulotlarning qisqa fursatlarda tekshiruvdan o'tkazilib, sertifikatga ega bo'layotganidan mamnun. Bu jarayonda mavjud tartiblarning soddalashtirilgani, elektron tarzda buyurtma berish tartibining joriy qilingani esa tadbirkorlar uchun ayni muddao. Bunday tizim ham vaqtni, ham ortiqcha o'rgangarchilikni oldini oladi. Eksport hujjatlarini rasmiylashtirish oldingidan ancha tez bo'ladi. Masalan, bitta mashina kirib, uzoq bilan 1 soat 45 minut, 1 soatda vaqt ketyapti. Hamma hujjatlar joriy uchun karantin xodimlari o'z vazifasini alohida darajada bajaryapti. Elektron tizimga o'tganligi uchun tez-tez bo'ladi. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Bu jarayonda mavjud talablarga amal qilmayotgan tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilari ham uchrab turadi. Jumladan mamlakatimizga Qozog'iston Respublikasidan kirib kelgan 16 tonna sitrus mahsulotining 4 tonnasi barkli ekani aniqlandi. Mutaxassislar esa meva barklari orqali turli karantin obyektlari zararkunanda va kasalliklarning tarqalish xavfi yuqori ekanini ta'kidlashmoqda. Buni biz kelis tashqi iqtisodiy faoliyat o'simlik karantin chegara maskaniga olib keldik. Mandarin mahsulotini bargidan tozalash va o'simlik karantin nazoratini o'tkazish jarayoni olib borilyapti. Karantinda zarar ko'rganlar bargini orqa qismiga tuxum qo'yib, qishloq xo'jaligiga juda katta iqtisodiy zarar keltiradi. Aniqlangan ushbu holat yuzasidan tushuntirish ishlari olib borilib, mandarin barklari tegishli tartibda yoqish usuli bilan yo'q qilindi. Mazkur holatga shu tarzda chora ko'rildi, ammo eksport qiluvchilar o'z ishiga vijdonan yondashsa, ortiqcha og'iriga hojat qolmasdi. Muammoli vaziyatlarning oldi olingan bo'lardi. Madina Umarova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.